Mezon buzuq, dunyo botqoq. Kelganingdan nima foyda? Oxiri bo'lsa yig'lamoq. Kulganingdan nima foyda? Kelishing bor, ketishing bor, ming ko'taril, tushishing bor. Oqibat yo'qotishing bor. Topganingdan nima foyda? Hayot o'lim yuz qorasi. Bir nafaslik yo'l orasi. Meros qoladi merosing. Bo'lganingdan nima foyda? Mol olarsan, mulk olarsan, kiyim kiyib ko'rk olarsan. Bir kun yalang'och qolarsan, kiyganingdan nima foyda? Hisobing, kitobing qalin, balki ko'p ijod asaring, yo'qsa Robbingdan xabaring, bilganingdan nima foyda? Qani shukr, qani sabr, iymon taqlid, amal kibr, sovuq kafan, nursiz qabr, o'lganingdan nima foyda?